assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar obunachilar mana bugun dekabrning o'n sakkizinchi kuni xudo xohlasa g'ishlarimizni marg'ilon shahriga yetkazib berdik mana xudo xohlasa besh mingtalik 2 ikkita moshinada o'n mingta kimga shunday g'ishtlar kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar xudo xohlasa g'ishlarimizni holatlari mana ko'rib turibsizlar bemalol o'n mintalik moshinada ham besh mingtalik moshinalarda ham xudo xohlasa yetkazib beraveramiz marg'ilon shahar atrofiga 10 mingtalik hovolarda yetti yuz so'mdan yetkazib beryapmiz farg'ona shahar ichiga 5 mingtalik moshinalarimizda sakkiz yuz o'ttiz so'mdan dоstavka qilib beryapmiz xudo xohlasa g'ishlarimizni sho'ri o'n 15% foiz chiqish ehtimoli bor sinig'i xudo xohlasa 1% foizdan oshiq chiqmaydi 1% foiz ham chiqmaydi xudo xohlasa misol uchun qirq mingta qışke... g'ishga <coughs> siz pul to'lasangiz misol uchun klientlar klientlarimiz pul to'lasalaring qirq mingta urilishigacha xudo xohlasa javob beramiz g'ishlarimizn holatlari mana xudo xohlasa yaxshi kimga shunday g'ishtlar kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar kommentariyada reklama qo'ygandan keyin hozir gaz yo'q yetkazib berilgan yo'q deganlarga saralkali moshinalarimiz ham bor narxi ozgina balandroq bo'ladi kuniga o'ttiz qirq mingta ham bemalol yetkazib beraveramiz aytilgan joyigacha faqat narxi ozgina qimmat bo'ladi xudo xohlasa kimga kerak bo'lsa bemalol telefon qilaverasizlar